Assalomu alaykum, ahli O'zbekiston. Bilasizlar, biz kecha O'zbekistonga aeroportda uchayotgan videomizni joylagan edik. Ba'zi bir sabablarga ko'ra, aniqrog'i, meni fuqaroligim Dubay fuqarosi bo'lganligi uchun O'zbekistonga viza bilan chiqolmadim. Yaqinda, tez kunda, Xudoyim xohlasa, 2-3 kun yoki bir hafta ichida vizamni chiqarib O'zbekistonga kirib boraman. Bu ham yaxshilikka deb o'ylayman. O'zim bilan bir tovoqda non yegan, bir dasturxonda o'tirgan, bitta joyda ovqat yeyotgan insonlar kommentlarda tortib, прямой larda, videolarda ermak qilib, meni orqamdan gap qilib, juda ham ko'p ko'rolmayotgan insonlarim bor ekan. Bu hayot shunaqa ekan, aziz qadrdonlar, kimni kimligini asta sekin vaqt o'tgan sari bilib olar ekansizlar. Kimni прямой efiriga kirgan bo'lsam, kechadan buyon kimdirlar ermak qilyapti, qamalib ketyapti, to'da bo'ldi, suda bo'ldi, и kommentariyada "Sardor, eng zo'risan, Sardor, sendan zo'ri o'lsin" deyotganlar ketdi, qamalib ketdi deb juda ham boshlarini otib, do'ppilarini osmonga otib xursand bo'lishdi. Yo'q, xursand bo'lmanglar. Inshaalloh, yozu yorug' yuz bilan O'zbekistonda, ona vatanimda, uyimda sizlar bilan birgalikda yuzlashamiz. Joninglar sog' bo'lsin. Musofirda yurgan akalarim, musofirda yurgan opalarim, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Sizlarni boshlaringdan o'tayotgan tashvish, sizlarni yuraklaringdan o'tayotgan narsani men tushunaman. Ana unga o'xshagan hayvon bitta dasturxonda non tuz yeb, orqangdan cho'p suqayotgan ifloslar emas. Salomat bo'linglar, sizlarni yaxshi ko'raman.